ishonch tog'larni qimirlatadi. U senga o'ylamagan narsangni ham beradi. Agar sen ishonching kuchli bo'lsa, bu narsa o'xshaydi. Agar sen rostdan ham ishonsang, hammasi to'g'ri vaqtda o'xshaydi. Bu aynan hozir sodir bo'lmaydi. Qachon buni Xudo xohlasa, o'shanda bo'ladi. Men xarobalardan bo'lgan bola muvaffaqiyatga erisha olishni isboti bo'lish uchun tanlanganman. Va mana Charles Oliveira braziliyalik jangchilarning yangi avlodi. Biz anchadan beri o'zgacha bola ekanini bilar edik. Ammo mening fikrimcha u bizni ko'zimiz oldida zo'r bo'lmoqda. Oliveira qiyin yo'lni bosib o'tdi. U eng tubni va eng cho'qqini ko'rgan. U har doim hammaga va har kimga qarshi va butun faoliyat davomida odamlar nohaq ekanini isbotlamoqda. MMA faoliyatini 18 hisobda boshlagan bola qanday qilib bunday narsaga aylandi? Charles Oliveira buyuk jangchi. O'yindagi eng texnikaga ega bola. Faoliyatda ko'p sinovdan o'tgan bolani kuzatish, u faqatgina qoyilmaqom. Hech qachon taslim bo'lmang va ishonishni davom etting. Nuqsiz mehnat qiling va ishoning. U tinimsiz mehnat qildi va UFC'dagi 11 yillik faoliyatdan keyin o'zini jangi uchun hammani ekranda to'pladi. Charles Oliveira yengil vazn shubhasiz chempioni. Oliveira qiladigan ishga ishonish qiyin. Oliveira hech narsani noto'g'ri qilmaydi. Hammasi ideal. Agar sen chempion bo'lmoqchi bo'lsang, sal o'yiningda jiddiy harakat bo'lish kerak. Va Oliveirada bu narsa bor. U har yerdan hujum qiladi. Xohlagan pozitsiyada va xohlagan joydan. Dunyo menga kerakmasdan deganda. Ammo hozir menga qara. Men chempionman. Oliveira endi aynan o'sha chempion. Ammo pretendentlar faqatgina kuchli bo'lmoqda. Va Justin Gage vaqtinchalik chempion unga qarshi to'g'ri keladi. Kim Charles Oliveira'ni to'xtata oladi? Yengil vaznda chempion ismi bor. Sen bana nuruşin mümkün ama ben bunge çideyemem. Çünkü Parvardigar'ın nuru beni yaradadı. Oliveira nuru adı adam var mı? O, ben sen göçünde adamı korsetemem. Islam Makhachev, bu bola boshqa darajada. Kichkina Dagestandagi qishloqdan. UFC'ni katta yulduzi geçem. Islam Makhachev, qarshi oling. Eng buyuk jangchilardan biri bo'lgan Habibni davomchisi Islam Makhachev vaqti keldi. U Habib bilan aka zaliga birinchi bo'lib kelgan jangchi edi va u dunyoni tark etgan Habib otasi bilan ko'p vaqt o'tkazgan. Endi u hammaga yengil vaznda keyingi pretendent bo'lishga tayyor. Bu bola shunchalik buyuk ekanini isbotlamoqchiki, u xato qilishni ham bilmaydi. Islam Makhachev haqiqiy killer. Juda ham yuqori darajadagi grappler. Biz hammamiz Makhachev bu vaznda eng xavflisi ekanini ko'rmoqdamiz. U bilan jang qilmoqchi emaslar. Ammo jang qilishlariga to'g'ri keladi. U juda iqtidorli. Islam Makhachevda xususiyatlar bor va u har yerda buni ko'rsatadi. Uni hamma vaqtning eng zo'r buyuk jangchisi deb o'ylashlari bir gap va boshqasi ham buni amalda isbotlay olsang. Islam Makhachev nafaqat yengil vaznda, u vazndan tashqari zo'r jangchi. Ey bolalar, siz qocha olasiz, ammo berkina olmaysiz. Men shu yerdaman va ketmoqdaman. Bu o'yinda darajalar bor, jangchilar bor, chempionlar bor va elita bor. Islam bo'lsa bu elita. Islam Makhachev o'zgacha jangchi, u yangi Habib, bu boladan qo'rqadilar va hech kim bilan jang qilmoqchi emas. Yengil vazn top bu jangchilar bilan to'la, ammo tepada kim bu jangni qabul qiladi? Odamlar xohlagancha gapirsalar bo'ladi. Islam mag'lub qilib bo'lmaydi, urib bo'lmaydi deb. Hammadan qon chiqadi va hamma charchaydi. Men uchun yana bir o'lja. Islam Makhachev Den Hookerni mag'lub qildi va hattoki terlamadi ham. Islam Makhachev kamari bo'lmagan eng buyuk MMA jangchisi. Unda faqat to'la qonli, nafaqat qo'rqitadi va yo'q qiladi, ammo u tank, ya'ni oldinga borishga tayyor va raqiblarni yo'q qiladi. Endilikda 10 ta ketma-ket g'alaba va 4 ta muddatdan avval Islam har safar biz so'ragan jangga chiqadi va barcha jangchilarni yo'q qiladi va raqiblarni sindiradi. U eng zo'rlaridan, balki dunyodagi eng zo'r yengil vazn va kamarga albatta loyiq. If not the best.
Ha, unga imkoniyat berishlari kerak. Menga kamarga jang bering. Qachon va qayerda eting? Men tayyor bo'laman. Charles Oliveira Islam Makhachev jangini UFC 280ga qildilar. Turnir Abu Dhabida jangchilik orolida bo'lib o'tadi. Biz Etihad Arena'da Birlashgan Arab Amirliklaridamiz, Abu Dhabida. UFC 280 Oliveira Makhachevga qarshi. Men Islamni hurmat qilaman. Bu hurmatga loyiq, ammo men snayperman va nokautni qidirib oldinga boraman. Men bilaman Oliveira'ni yo'q qilaman. U har doim taslim bo'ladi. Men uni yana bir bor bu narsani qilishga majbur qilaman. Ularning jangi qanday o'tadi, farqi yo'q. Bu jang afsonaviy bo'ladi. Mening maqsadim Oliveira'ni partirni yo'q qilish, chunki hammaga eng zo'r yengil vaznni ko'rsatmoqchiman. Men eng zo'rlaridanman, ko'rsataman va birinchi raundni Makhachevdan nokaut qilaman. Men yangi dagistonlik chempion bo'laman. Islam Makhachev Charles Oliveira'ni bo'g'ib qo'ydi va kamarni oldi. Endi bizning rejamiz Avstraliyaga borish va pound for pound qiroli bilan uyida Volkanovski bilan jang qilish. Nomer 1, nomer 2 ga qarshi. Sen chempion emassan, sen dunyodagi eng zo'r jangchisan. Oliveira Islam Makhachev bilan ikkinchi jangni olish muhim. U ikkinchi imkoniyatni olish kerak va 100% ga bunga arziydi. Islamga qarshi revansh yagona yaxshi jang. Hayotingizda sizga tushgan xohlagan muammoingiz bu xudoning sinovi. U sizni ishonchingizni va qanchalik qat'iyatli ekaningizni tekshiradi. Men qayerda zo'r bo'lgan bo'lsam, o'sha yerda mag'lub bo'ldim, ya'ni yerda. Mani bu qanchalik xafa qildi, tasavvur qiling. Charles Oliveira Islam Makhachevga qarshi revansh xohlaydi va u o'shanda o'zida emasligini aytgandi. Ba'zilarda san shu yerdasan, ammo biz albatta qaytamiz. Men sizga va'da beraman. Ko'pchilik Islam Makhachev dunyodagi eng zo'r yengil vazn bo'lishiga ishonishgan va shunday bo'ldi ham. Sen jangni oldin va'da qilgan narsangni qilding va bu narsani har jangda qilding. Oliveira'ni hurmat qilaman, ammo shunday jangga tayyorlandimki, uni yo'q qilishim kerak edi. Shunga va'da qilgan narsamni qildim. Islam o'zining vaqtini kutdi, vaziyatni kutdi va g'alaba qildi. Va nafaqat g'alaba qildi, balki jiu-jitsu bo'yicha qora belbog'ni bo'g'ib qo'yishga erishdi. Uni nokdaunga yubordi, partirga o'tkazdi va bo'g'ib qo'ydi. Oliveira ikkinchi jangda qanchalik boshqacha bo'ladi? Men o'ylaymanki, u bu jangga arziydi. Different of a fight will we see from Charles when he faces Islam again. No problems on this performance whatsoever. Oliveira Makhachev bilan ikkinchi jangga to'laqonli arziydi. UFC 294 da 22 oktyabrda Islam Makhachev chempionlik kamarini Charles Oliveira ga qarshi revanshda himoya qiladi. Islam Makhachev Charles Oliveira ga qarshi bu fantastik jang, yildagi eng zo'r jang. Ikki jangchiga meros uchun muhim jang. Men hammaga eng yomon raqibman va tayyorman. Chempionning ismi bu Islam Makhachev. U hamma narsa qiladi. Uning takedownlari kreativ, udar kasi juda ham yaxshi. Juda ham zo'r jang bo'ladi. Pretendent Charles Oliveira. Oliveira bu shunday odamki, uning ismini MMA bo'yicha kitobga olsa bo'ladi. Uning hujumlari aqlsiz, killer va do'xta. Oliveira ko'tarilishi yengil vaznga o'tgandan keyin boshlandi. 11 ta ketma-ket g'alaba va 10 tasi muddatdan avval. Biz UFC'da ko'rgan eng zo'rlaridan. Ammo Islam Makhachev juda xavfli. Uning xususiyatlari zo'r. Uning jismoniy kuchi, raqobatlashishi. Unga teng raqobatlashib bo'lmaydi. Undan qo'rqadilar. Men ochman va Islam ortdan ketmoqdaman. Men Oliveira'ni yerga o'tkazaman, ushlab turaman va o'chirib qo'yaman. Ular MMA'ni eng zo'r tarzda taqdim etadilar. Yengil vaznda eng zo'rlari, buni o'tkazib yubormang. Eng zo'rlar o'rtasida jang, bu zo'r bo'ladi, bolalar. Makhachev Oliveira 2, 22 oktyabr, UFC 294 da.
Darmiyasi chap tomonilarda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomonilarda bo'lsa, Dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video. Albatta, bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing.